Birga qo'shilib olsa gapirishdan opamlar. U yoqdan kirgizmaydi. Zakaz bolalar telefon qilib ochib qilib beradi. Shlagbaum qo'yib qo'ygan. Mashinada olib kelaman desam uzoq ketadi. Yurishinglar ma'qul uzoq. Sen bahonega chiqyapman. Chiqib demading, shoshib keldim. Aynan. Uzoqdan ko'rsang kichkina ko'rinyapti. Qadimiy temir yo'llardan o'tyapmiz. Bizni tashlab yuboring telefonlarga atrof. Ha, tashlayman, tashlayman. Birga yuringlar, bittalar oldin, bittalar keyin qilib. Chiroyli chiqadi shunda birin-ketin bo'lsa. Ha, unga burib, bunga burib ana olib qolyapman. Olishda teng bo'lish kerak. Nima tuyalar? Tuyalardan tushaylikmi? Olasiz-ku. Bitta oyna bor opa. Qo'rqib ketmang. Oyna. Chekkaga yurmang. Yo'q, aynan ustiga yuringlar. Qizig'i shuda, mana aynani ushlabsiz. Artib qo'ymabdi va aynaydi. Qo'ymabdi, siz oynani siz opa pastga qaramang, oynaga qarang. Bir. Qizig'i shuda endi ostida. Bu chekkaga yuraylikmi yana? Anaqa videolarda kelyapti-yu, itlarni o'tkazyapti. Shunday oynaga kelgan. Odamlar Güzel mashina voy. Yomon ekan deb pastga qarashaymi? Mana mana qilib Zominga borganimizda o'tib ketsam.